Barchaga salom, siz bilan men Shoh Gaming. Men bugungi videomizda biz mana yangi videomga xush kelibsizlar. Bugun biz Bedrock Edition'da Behruz bilan moblaga aylanamiz. Ya'ni xohlagan mob, masalan, mana hozir mana anaqani ochdim, masalan, mana nimani ochdim, men aytaymi hozir, mana qo'y ochdim, qo'yga aylanishim mumkin. Mana qilib qarang do'stlar, mana qaranglar. Hop, yo'q, to'xtang, human bu odam. Mana ko'rdim, endi men bo'ldim, mana shundan chiqishim kerak emas. Mana bu ham Behruz ham bu yerdan chiqish kerak emas. To'g'rimi Behruz? Salomlashib qo'y Behruz. Salom do'stlar, sizlar bilan men Behruz bo'lyapman. Va bizani endi biz survival qilib, anaqa qilib yaxshilarni kuchaytirishimiz kerak. Bo'lmasam bir ikkinchi boshlarga Behruz. Biz lekin odamga urishimiz mumkin emas, lekin anaqa hayvonlarda o'ynashimiz mumkin. Kelib meni ham daraxtimni chopasan, ammo o'rmondamiz yaxshi ham. Akam qora qo'y bo'lib qoldi. Ha do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, oldimda yana bir Abdullo degan do'stim bor. Gapirib qo'y Abdullo. Barchaga salom obunachilar, yana Abdullo. Oldingi yo'llarda ham bor edik. Agar bilgan bo'lsangiz. To'ppa-to'g'ri, Abdullo ham normalniy. To'g'ri, unda Minecraft yo'q, ya'ni telefoni yo'qdir. No, lekin u ham harakat qilyapti do'stlar. Iltimos kanalimga obuna bo'lib tashlanglar. Hech kim obuna bo'lmayapti, lekin to'g'risini aytsam sizlarga juda kattakon rahmat do'stlar. 40 ta bo'lib ketdik lekin. 40 ta. Da 40 ta bo'ldik do'stlar mana. Iltimos 50 ta keyingi maqsadimiz. 50 taga tezroq boraylik. Do'stlar, shunaqa qilib agar ko'p obuna bo'lsanglar, mendan ko'p video kutasizlar do'stlar. Faqat obuna bo'linglar. To'g'rimi Behruz? Da. Kompyuter ham olamiz. Da, yaqinda ham kompyuter olishimiz mumkin. Pul yig'ilsa. Da, inshaalloh. Da, inshaalloh. Xo'p do'stlar, xo'p endi o'yinga qaytamiz. Xo'p do'stlar, endi biz nima qilishimiz kerak? Aytaymi? Yangi mob ochishimiz kerak. Masalan, hozir biz qo'y ochdik. Bu qo'y unchalik zo'r emas-da. Lekin qo'yi bir zo'r qobiliyati bor ekan. Ovqatni to'ldirib qo'yar ekan. Mana ko'rasizlar, ovqatim ketyapti, to'lyapti. Tushunasizlar? Demak, qo'yda bu endi ovqat ketib to'lib qoladi shunaqa zo'r qo'y. Do'stlar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Daraxt choping, aka bizga hali rosa daraxt ko'p. Kerak. Da, ko'p daraxt kerak do'stlar. Mo bo'ling. Tondamisiz? Yes, yo'q, pastdaman. Tosh ko'la, tosh ko'la. Men anaqa olman. Men 30 ta tosh ko'la olay, yetadi. Daraxt chopdim. Men endi daraxt toshli narsalarga o'taman. Toshli nayza, toshli anaqa. Nayza emas, toshli anaqa. Bo'lsin, bo'lsin. Ha do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Da do'stlar. Kanalga obuna bo'linglar. Obuna, men har doim eslataman sizlarga. Kanalga просто так obuna tugmachasini ting etib bosib qo'yinglar. Mana hozir pastda chiqdi, mana obuna tugmachasi chiqdi pastda. O'shanga obuna bo'lib qo'yinglar. Yonida ekan. O Behruz yonimda ekan. Bo'lmasa ketdimi Behruz ketdi. To'xtang, men tosh ko'la olay. Tezroq ko'la, men mana bu yerda daraxt ko'lab turaman. Chopib turaman. Xo'p do'stlar, bir narsaga kimdir e'tibor bergan 100%. Bu Minecraft 100% shaderda. To'g'rimi? Da. Hozir Behruzga ham bu shader bemalol ishlayapti. Shader juda ham yaxshi. Shader bu o'zi Javaga emas, men Bedrockga ham topdim buni shader va zo'r ekan, Bedrockga zo'r chiqdi. Javaga undan ham zo'r. Xo'p do'stlar, endi do'stlar Java endi yaxshiroqda. Shunga nima desam bo'lar ekan? Water drop. Yo'q, water drop emas. Java hammaga ko'p yoqadi. Hammani suvlarni ham bezatib tashlaganini qaranglar. Va esinglarda bo'lsa, yaqinda emas, endi 1-2 oy bo'lib qoldi. Shader bilan video, shader video deganman. O'shani anaqa qilishim kerak, 3-qismini olishim kerak, lekin olgim kelmayapti. Chunki unchalik yaxshi bo'lmayapti do'stlar. Chunki 3-qismini qachondir chiqarib qolamiz, lekin men zombini anaqasini olishimiz kerak do'stlar. Qaranglar do'stlar hozir. Do'stlar, oldiga borib, bo'ldi, qochish kerak. Men pastdanchi nima topdim do'stlar? Qum topdim. Qumda. Pastda qum borligini birinchi marta dodam ko'ryapti. Ha, hazilashdim Behruz. Iltimos Behruz, qayerdasan? Top meni. Men seni ko'rdim. Men anaqa qiling. Son teleport qiling. Jinnisan, teleport qila olmayman. Oldinda turibman, jinni. Xo'p do'stlar, endi men drovetga aylanaman. Yonmaydimi? Yaxshi yonmas ekan, joni ham 10 ta ekan joni. Bu yaxshi degani. Oddiy odamning joni bilan to'ppa-to'g'ri degani bu degani. Qarasam Behruz. Chiq tepaga. Zombi keladi. Sizni zombi kutib oladi. Do'stlar bilan taxtaga aylanadi. Men kapot kerak. Hop, Behruz, chiq deyman. Ay, Hozir. Nima? Men yonarkanman. Va yonadimi bu zombi? Hozir to'xta. Da yonarkan demak, bundan bu aylanmaymiz bunga, bu yonib ketyapti. Shepga qaytamiz. Tepaga ketdik. Yur, Behruz, yur. Hozir kapurasi olay. Bechora Behruz hech qachon getting upgrade bo'la olmayapti. Tezroq bo'lganda ketardik. Men mol ochib turibman mana bu yerdan mol. Kemol ochil. Xo'p, ochildimi? Endi buni o'ldirib tashlaymiz biz bilasizlar. Bola fullan braniya bo'ldi. Aytgancha qornimiz ochmaydi, nimaga o'ldirdik? Ha, mayli. Xo'p, ketdi anaqa Behruz. Qattasiz. U nimaga yopdi? Oy, men kuchi topib oldim va kuchini ham oldim. Ketdi. Boqolisi bor. Yo'q, anaqa kuchiga aylanaman endi. Kuchini joni adashmasam shepdan ko'p bo'lsa kerak. Xo'p, kovi joni qancha kuchuk? Xo'p, kuchuk kirkoni ko'raylik. Kuchukki joni afsus, ozginchagina ko'p ekan, lekin sigirniki qo'ydan ham ko'p, anaqasidan ham ko'p, to'g'rimi? Da. Mana manaqaga aylandim. Qiymi? Jintiri. Настройка qo'ydim. Qilmayapti. Oo, ha, do'stlar. Qaramanga. O jim. O. U joni kam qoldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bibiga aylanaman. Xo'p, endi Ne, bu nimaga ko'k qo'y, aylanarkan? Voy, ko'k qo'yga aylanib oldi. Bo'ldi, do'stlar, ketdim. Yur, Behruz. Hozir boshqacha o'ranga aylanaman. Ay. Xo'p, do'stlar, kanalga obuna bo'linglar, obuna bo'linglar, faqat obuna bo'linglar. Ko'mir ham topdim. Do'stlar, pastga obuna bo'lish tugmachasi chiqdi, shuni bosib qo'yinglar. Obuna chiqdi. Iltimos, obuna bo'linglar. Men to'qman. Yo, chekkinga aylanma, chunki ikkita joni bo'ladi, bitta zaravata qoqilib qolasan. Lekin men pinga aylanaman biz. Pinga ham ochib oldim, prosta endi cho'chqavachchani ochib oldim, endi kerak bo'lib qolar. Endi. Xo'sh, do'stlar. Hop, endi nima qilamiz dedingmi? Hop, Bitta ketdik. Давай, do'stlar, suvdan o'tib nariyoqqa o'tib, meduza bilan anaqani balig'i ochib olamiz, do'stlar. Ash. Men mana ovqat yo'q, olaman, topolmayman. Xo'p, baliq ochil. Ochildi. Baliq ochilmayapti, do'stlar, negadir. Qani? Ochildimi? Ochilibdi demak. Hozir ochilgan bo'lishi kerak, do'stlar. Xo'p. Meduzaga aylanadi. Nimagadir baliq ochilmabdi, do'stlar. Kanalga obuna bo'linglar. Xo'p, do'stlar, qaytadan hozir men ochaman, bitta qo'yvachi yuribdi, deyishani kamyani qilib. Hop. Давай. Yaxshi, squid ochildi. Endi qo'ymas, endi Baliq aylanib bo'lmasa ekan demak bu baliqqa yoki bo'ladimi bilmayman. Ha, bo'ldi, Salmo open etdi, demak ochildi. U mani, u mati zombi turibdi. Qoch, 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 qoch. Ketdi, do'stlar. Orqamdan yur, Behruz, ketdi. Hozir. Xo'p, do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Qanaqa rangga aylandim men? Xo'p, do'stlar, endi o Behruzni qaranglar, oq rang shepida. Ketdi Behruz. Yo'q. Behruz ketdi, ketdi, ketdi. Olg'a, olg'a. Hozir men bibi storni yoqib qo'y. Okey, do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Qara, endi bibi bo'lib qoldim. Xo'p, do'stlar, ketdi, ketdi. Va, mana bu manzarani har kuni ham ko'ra olmaysan-da. Ah, do'stlar. Oq shekayapti. Behruz kelyapti aniqdan. Kichkinami? Yo'q, Behruz, kichkina emassan, Behruz. Ey do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Mana shunday qilib quyosh botdi va mitdan esa oy chiqyapti, do'stlar. Qanday go'zal manzara. Hozir biz hammamiz o'lib ketamiz. O'shanga dava tezroq anaqaga zombi bachchaga aylanib olaylik, bizani hech kim tegmasin bizga. Voy, kichkinagina bolacha bo'lib oldim ham jinni. Ishini yoqib qo'ydi otin, deysinashib qoladi. Voy, mutant creeper. Qani? Mutant Mutant emas. Ana menda creeperlangan ash. Agar u portlasa meni o'ldirib qo'yishi mumkin, lekin men Men buni ko'zi bunaqa. Ana do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Xo'p, do'stlar, o'lib qoldi afsuski, jinniroq etdim men unga. Jim turing joyingizga. Bu yoqqa qanaqa qilib kelasan, bo'q. Voy, meni skelet ko'rib qoldi. Ay, do'rni kamolga tepa qil. Narsasini yig'ib oling. Uzoq skelet menga tegmas ekan. Tegma, man jinni odamman. Odammanman. Tushunib qoldi kimligimni. O'lay. Xudo. Endi sekingina anaqa skeletga aylanmasak, do'stlar, hech kim mani bilmaydi. Mana uni tepa qiling. Bo'ldi, endi man skelet vachchaman. Kamoya soni yo'q bilan. Bo'ldi, jimila, do'stlar, man skeletman. Ancha mani hech kim bilmayapti. Tepa qiling uni. Hozir, do'stlar, man skeletligimcha mani hech kim bilmayapti deb o'ylagandim. Jinni, man skelet vachchaman, deyapman. Siydirib tashlayman hozir. Ari Behruzga yozsam, tezroq kel. Narsalarni tezroq ol. Odamga aylanmadingmi? Sani qo'ylab yuribdi. Mani orqamdan bir zombi vachcha qo'ylayapti. Skeletligimni biladi lekin. Aylan olmayman senga. Xo'sh! Voy. Portlayapman, portlayapman. Yaxshi, unlock qildim. Unlock qildim creeperni. Endi nima qilamiz endi? Bu portl. Yo'q. Voy, voy, voy. Yo'qol. Paqillar, parokash. Rasotning uyi. Paqillab endi bu yerdan surish. Onang nima girsam zombi man asabim o'yading. O'ldirib tashladim. Endi, do'stlar, Behruz altta kimdir Behruzni urib, kutini ichidan buf qilyapti, buf. Men creeperman endi, do'stlar. Ke xohlaganing kattini yorib ichida. Mana sen tasha. Mana bitta turibdi narsalar yon. Va mana narsalar ham anaqaliydi. Yana temirdan. Men portladim, do'stlar. Bir sekunddan keyin cooldown bo'ladi va portlabdi. Urib qoldimi? Bechora Behruz o'lib qoldi. Tepa qiling uni. Target qilamiz. Bum! Yaxshi. Target, target. Iltimos, Behruz, jim tur, jim tur. Yana targetlandi maniki. Targetlangan maniki. Yo'q. Do'stlar, просто kanalga obuna bo'linglar. Do'stlar, endi skinim ishladi mana. Mani skinimni ko'rib turibsizlarmi? Oh, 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 chiroyli skinlar. Xo'p, do'stlar, kanalga obuna bo'linglar. Xo'p, bugungi video shundan iborat edi. To'xtanglar, do'stlar, sizlarga bir narsa ko'rsataman. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, mana skinimni ko'ryapsizlar, mana Behruz oldimda turibdi. Do'stlar, agar bu video sizlarga yoqqan bo'lsa, от души подписка va layklarni bosib, obunalarni bo'lib tashlanglar. Xo'p, do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, orqamdan to'lin oy bo'lib turibdi, mana Behruz ketdi, mana. Xo'p. Do'stlar, agar bu videoni ikkinchi qismi yoki boshqacha va shunaqa Bedrock Edition bilan boshqacha video olishimni xohlasanglar, kommentga plyus belgisini qoldirib ketinglar. Ha, do'stlar, aytgancha bu ikkinchi qismi albatta chiqishi mumkin, balki chiqmas. Balki men boshqa videolarman. Do'stlar, короче, kanalga obuna va like esdan chiqmasin. Video zo'r chiqqan bo'lsa, kommentga zo'r chiqibdi deb yozib ketinglar, omad deb yozib ketinglar. Mana reaksiyam ko'tarish uchun просмотр ham ko'p va likelar ham ko'p bo'lsin, mana, do'stlar. 50. Do'stlar, 50 ta bo'lsa men yuzimni ko'rsataman, Behruz. Да, Behruz yuzini ko'rsatarkan 50 ta bo'lganda, mana niyatim mayli. Xo'p, do'stlar, ko'rib turibsan, bitta quyosh chiqyapti, mana bitta oy tushyapti. Do'stlar, hammaga xayr.